Do'stlar, ko'chating qimmat, ko'chating qimmat deydigan odamlarga mana arzon sho'rva ikki emas. Sifatsiz ko'chat ekilgan. Mana hozir endi uskana payvand qilinyapti bu. Bu sort javob bermagan, aytgandek chiqmagan, bozordan olib ekilgan. Shuni hisobiga boshqatdan payvand qilinyapti. Olib keling. 3 gektarlik bog' полный uskana payvand qilinyapti. Mana yana bunda ham uskana payvand qo'yilgan. O'tgan yili bu tomonga qo'yilgan. Mana bunda ham. Shu bog'ni ko'rsating. Ipni tortgan qatorasiga uzunasini ipni tortib ekkan, lekin shaxmat diagonali yo'q. Hamma Endi ishni o'zini mutaxassis qilgani yaxshi. Endi Biz o'zimiz o'zimizga ko'chatlarni ko'rsatib ko'rsatib qo'ying. Bular qanaqa sortlar? Bular Giant Red, турецкий sort. Pastda Real Tiago. Mimba bor. Bu tarafda Svitarena. Bular hammasi achchiq gilosga payvand bo'lgan. Yetarli shtampda bor, ha? Xudo xolasa yetkazamiz hammaga.